Salom mening ikkinchi do'stlarim. Bu Anti maktab videoblogi. Hamda men boshlovchingiz Kamron. Mana qishki ta'til ham tugab, yangi chorak boshlanyapti. Tabiiyki tong saharda issiqqina to'shakdan bosh ko'tarib, muzdekini ko'chaga chiqish hech kimga yoqmaydi. Ayniqsa bizga o'xshagan ikkinchilarga. Qani endi maktabga bormay, peshingacha mazza qilib uxlasak-ku, 12 birlarda uyg'onib, bu jonimiz pishirgan shirinliklarni yesak-da, mazza qilib kechgacha kompyuter o'ynasak. Afsuski buni iloji yo'q. Ammo ba'zida turli bahonalarni o'ylab topib, hech bo'lmasa birinchi darsga bormasa ham bo'ladi. Bugun siz bilan mana shunday bahonalar haqida gaplashamiz. Boshladik. Kamron bolam, uyg'on, maktabga kech qolasan. Bugun birinchi darsga bormasa ham bo'ladi, oyi. Sabab? O'qituvchimiz kasal bo'lib qoptilar. Qayerdan bilding? Hozir uyg'ondingmi? Tushimga kirib o'zlari aytdilar. Birinchi dars jismoniy tarbiya. Xo'sh. O'tgan hafta formam yo'qotib qo'yuvdim, avtobusda qolib ketibdi, kechiring. Oyi, tashqariga qarang, hamma qor-ku. Nima qildi? Etigimdan suv o'tadi. Qayerdan o'tadi? But-butunmi? Bering. Mana. Birinchi dars zaloga. Men esa hayvonlardan allergiyam bor. Qachondan? Shu bugundan. Oyi, bugun yakshanba-yu. Qanaqa yakshanba? Bugun juma. Unda kalendarga qarab o'qing, biron bir bayramdir, oyi. Bugun xalqaro kamronlar kuni. Kim ismi kamron bo'lsa, darslardan ozod qilinadi. Kuchugimiz yo'qol qoldi, oyi, jon kayfiyatim tushib ketdi. Kuchugim yo'qolganiga yarim yil bo'ldi-yu. Uni ham men unuta olganim yo'q. Oyi, mazam yo'q, gripp bo'lib qoldim shekilli. Qani? Istmi yo'q-ku? Oyi, o'yingiz bilasiz, har xil grippli bo'ladi. Paranda grippi, cho'chqa grippi, meniki pingvin grippi bo'lsa kerak. Shuning uchun istmam yo'q. Hozir-hozir oyi, zo'r chiqaryapti unim. Oxirigacha ko'rib olay. Ustozimiz kecha bizga Chingizxon haqida gapirib berdilar. Dunyoning yarmini egallagan buyuk sarkarda. Xo'sh, Chingizxonning senga nima aloqasi bor? U bir kun ham maktabga bormagan ekan. Oyi, Chingizxondan qayerim kam? Kecha lotereyadan 1 million dollar yutib oldim. Endi o'qimasam ham bo'ladi. Qanaqa lotereya, oddiy qog'oz-ku. Yaxshi niyat qilib yashang, oyi. Bolaligimning eng oltin pallasi maktabning to'p devorida o'tib ketishi. Qanchalik to'g'rona. Chaqirilayotgan abonent xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida SMS'i boring yoki keyinroq qo'ng'iroq qilib ko'ring. To'g'risini aytsam, maktabdan haydab yuborishganiga 3 oy bo'ldi. Sizga ayta olmay yurgandim. Kamron, tur dedim senga. Siz kimsiz, xola? Yuqoridagi bahonalarning hech biri sizga yordam bermasa, maktab formasini uxlashdan oldin yuvingda balkonga ilib qo'ying. Ertalab esa ko'zlaringizni katta-katta ochib, "Voy, qo'ychon, kim mehnat qilibdi? Endi nima qilamiz?" deb turavering. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga a'zo bo'ling. Keyingi sonlarda ko'rishguncha, xayr.